Assalom, assalom, sizlar bilan man Olmos 189. Короче, ben bugun sizlarga Minecraftni skachat qilishni ko'rsataman. Google'ga kirasizlar va yozasizlar. Скачать Minecraft, uni tashlab, bir skachat Minecraft, uni tashlab, uni tashlab бесплатно поиск berasizlar yoki aytsalaringiz ham bo'ladi. Mana shu birinchi ссылка ga kirasizlar. Mana shunaqa chiqsa hozir mana keyin mana bunisini bosasizlar. Agar telefonda bo'lsa, u mana bu yoqda ikkita bo'ladi. Mana taydagini bosasizlar. Mana. Mana bu ochishini kutasizlar. Ochishini kutasizlar, bosasizlar. Mana fayl skachat bo'lyapti, ko'ryapsizlar? Mana. Mana shunaqa mana shu fayl skachat bo'lishini kutasizlar. Xullas, keyin установка qilishni o'zlari bilsalaringiz kerak. Mayli. Xayr.